Bahor faslimizning ilk kunlari, bahor bayramlari aynan Zulfixonim tavallud kuni bilan boshlanadi. Zulfixonim barcha ayollarning namunali adibasi, shoirasi, mutafakkir olimasi hisoblanadi. Farg'ona Politexnika instituti jamoasi Zulfixonim tavallud topgan kuni 107 yilligiga bag'ishlab Zulfixonim ijodidan namunalar keltirishadi. Masalan, biz yoqtirgan shirin misralar. Derazamning oldida bir tup o'rik oppoq bo'lib gulladi. Gulni ko'rib ishqparas qalbim ming aytilgan darddan kuyladi. Seni qumsab oqshom chog'ida hijron qo'shar ekan harorat ulgudayin mushtoq bo'libman visolinga yo'q chog'i toqat. Buncha issiq, buncha hamshinam. Yoshlik kechgan torgina shu joy bunda yashar ajib onlardan ishqla kechgan tunlardan chiroy. Bunda hayot ilhom onlari qalamingdan to'kilgan gavhar gul bo'yini olganda shamol rashkka to'lib to'ygan bu ko'zlar. Sen tugatgach chanqoqlik bilan o'qib maftun bo'lganim hayot qalay degan bo'lib termulgan ko'zlaringning otashi hayot. Hali hayot takror o'qirkan. Zavqqa to'lib yayragan ko'ksim, yuzingdagi ulug'vor mayin bir jahonga arzir tabassum. Sen kuylagan o'rik shu kecha. Burkanda oq, oppoq chechakka men qadrdon xotira bilan jo'nab ketdim uyimga yakka.